Eh, hozir shuni ustiga chiqib borib, aka, lezginkaga salto o'ngga tushaman, ishonasizmi? Akamon, lezginkaga ham o'ngga tushib beraman. Videoni oxirigacha ko'rib turing, ko'rasiz o'ngga tushganimni. Xo'p. Xo'p, tavsiyam kelib olyapsiz. Akalar, yozda nima ish qilaykin deb o'ylanib yurgan akalarimiz uchun yangi biznes topib qo'yganmiz, ko'rishlaring mumkin. Bu пенобетон apparatimiz bo'ladi. Bu пенобетон apparatimiz hozirgi kunda rosa Instagram, Telegram, YouTube'da rosa trendga chiqdi. Xo'p, bizni пенобетон apparatimizni listlari turli listdan bo'ladi, akalar. Motorlari yangi мясомонтка li motordan bo'ladi, yangi reduktor. Ichi нержавейка li пенобачок imiz, akalar. Agarlar xuddi shu пенобетон apparatimizni sotib olgan odam uchun bonus tariqasida yangi kompressori, 30 metrli yangi shlangisi, hattoki shlangini xomitigacha qo'shib beriladi, akalar. Ko'rishlaring mumkin. Agar xuddi shu пенобетон apparatimizni narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldirib yoki pastda nomerlar qo'yib qo'yamiz, nomerlarga aloqaga chiqib, zakaz berishlaring mumkin, akalar. Lezginkaga keladigan bo'lsa, akkauntimiz profilimizga kirib, tagidagi ссылка orqali Telegram gruppamizda lezginkaga tushganimizni ko'rishlaring mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. So seductive.